Samarqand davlat universitetida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi spikeri Nuriddin Ismoilov ishtirokida O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi bo'yicha uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda Samarqand davlat universiteti rektori, O'zbekiston Respublikasi fan arbobi, Oliy Majlis Senati a'zosi Rustam Xolmurodov hamda xalq deputatlari, viloyat, tuman va shahar kengash deputatlari ishtirok etdi. Uchrashuv davomida Samarqand davlat universiteti rektori Rustam Xolmurodov konstitutsiyaviy islohotlar mamlakat hayotining barcha jabhalarida kechayotgan tub o'zgarishlarning uzviy qismi bo'lib, ularning mustahkam huquqiy asosini yaratish, inson shani va qadr-qimmatini qonun darajasida ta'minlash hamda asosiy qonunimizni jamiyatdagi islohotlarga moslashtirishda muhim hodisa ekanligini alohida ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi spikeri Nuriddin Ismoilov referendumning butun xalq irodasini o'zida jam etgan siyosiy jarayon ekanligi haqida to'xtalib, unda faol ishtirok etishni targ'ib qilish, o'zgarishlarning mohiyatini xalq vakillariga tushuntirish, eng avvalo davlat idoralari vakillarining vazifasi hisoblanishini aytib o'tdi. Yurtimiz ravnaqi va rivoji millat taqdiriga befarq bo'lmagan holda jamiyatning har bir a'zosi referendumda faol ishtirok etishi kerakligini alohida ta'kidladi.